Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, otishqozlar, polvonlar. Mana bugun 21 mart haftaning seshanba kuni. Biz sizlarga Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Shahidon ot bozoridan otlarimizni katta kichik qilib narx-navolarni tanishtirib beramiz. Videolar yoqsa albatta like bosib qo'llab-quvvatlab turasiz. Kanalimizni endi kuzatayotgan mehmonlar, o'ng tarafingizda podpisatsiya yoki obuna bo'ling degan knopka bor. Bir marta bosib qo'ysangiz biz kiritayotgan videolar sizga birinchilardan yetib boradi. Bitta tuya ham chiqqan, uni ham ko'rsatamiz. Hop, bugun umum xalq bayrami, ya'ni Navro'z bayrami bilan butun xalqimizni musofirda yurgan aka-ukalarimizdan hammasini chin qalbimizdan tabriklab qolamiz. Yurtimizda hamisha to'ylar bo'lsin. Ertaga mana Ramazon oyi boshlanyapti. Bu bilan ham hammangizni chin qalbimizdan tabriklab qolamiz. Bo'lmasa, mana shu yerdan narx-navolarni tanishtirishni boshlaymiz. Birinchi savdolari bo'layotganidan ko'rsataylik. Akalar, assalomu alaykum. Qaysi savdosi bo'lyapti? Tanodimi? Yo'q, nargin. Puli qancha bo'lyapti? 10 million 500. Bo'ylar 1.55 atroflarida 10 million 500. Bergani yo'q. Polvon, yaqinroq aytaymi bu yerga? Necha yosh yoshi? Ha? Qani? 5 yosh. 5 yosh ekan ana. Taqaga yaxshi turadi, xudo xolasa. Bo'ldi. Og'izlarini ham qonatib tashab, tort o'rib yurgan. Kech bularga aytildi ekan. 14 million narx aytilibdi. 10.5 savdosi bo'libdi. Omad. Kim sotayapti polvon? Sizdanmi? Ko'k otimizda mana. Yosh necha yosh? 5 yosh. Yoshlari 5 yosh. Bo'y o'lchanganmi? 1.55. Yoni berida. Puli necha pul? 13. 13 narx aytilyapti. Savdosi bo'ldimi? 12.5 savdosi bu. Bu otni kim sotayapti? Kim sotayapti? Ko'kt. Qani qaysi? Sizdami aka? Yosh necha yosh ekan? 10 yosh. 6 yosh. Mana. Taqaga turishi yaxshi, xudo xolasa. Keli qushi ham yubosh ekan. Bo'y o'lchanganmi? 1.63. Allah'lar bor. Rahmatjon us. Puliga necha pul? 30. 30 million narx edi. Polvon aylantirib qo'yingchi. Ehtiyot bo'l. Bo'ldi. 30 million. Savdo qancha bo'ldi aka? 17. Nomer qoldiramizmi? Shu yerda sotamiz. Bo'ldi. Dollar kurslarini ham aytib ketaylik. Dollar kursimiz 1 dollarimiz 11.375 bo'lyapti degan. Rubl 148 so'm 48 tiyin. Hozir sotilganlaridan uni egalari yo'q bu yerda. Hozir mana shu yerda ko'k otimizni ko'rsataychi. Kimdan ekan akalar? Sizdan? Narxini eshitmadinglarmi? Narxini eshitmayapti. Mana. Ularchi? Egalari borini ko'rsatamiz. Formay, charchamayapsizmi? Rangi qanaqa deymiz endi buni? Qo'qoq, ha? Qo'qoq. Qoplon ekanda, qoplon. Mana, qoplon, chovkar. Buni qarang. Chizib chiqqanga o'xshaydi-ku, ha? Nima ekan bu? Yosh qanaqa ekan? Yoshi 6 yosh ekan. Yoshi 6 yosh. Haqiqiy ot ekanda bu, ha? Zo'r. Bo'yi o'lchanganmi akam? Yo'q. 45 yoni berdi-da. 1.45 yoni berdi-da. 6 yosh. Puli necha pul? 15 million. 15. Ishga ham yuraveradimi bu? Ishga ham yursa kerak deyapti. Juda semiz ekan-a. Go'shtga shekilli-ku. Go'shtga ham ketaveradi. Nomerni aytib qo'yingchi.
94'lik 902 73 73 84 asosan go'shkada ha go'shka semiz ekan uka hormang kim sotyapti shunda bitta aka sotyapti bo'ldi bo'ldi hayda o'ring bo'lsa bo'ylari o'lchangan holatda ana 1.55 Elmirojon akamizdan taqa turishi yaxshi daholasi beli qushi ham yuboshlagan jonivorlar tuyoqlari butun puli nech bo'l 20 million narx aytilyapti savdo bo'ldimi aka qancha 14 yarim savdosi bo'libdi seroba sizda akamiz daholasi o'zlari olib keladi birinchi qo'l nomerlar aytvoringchi nomerlar ko'k to'yda anodami o kichkintoy chaqirib yuborasizmi olib kelingchi ana shu kichkinani ham olib qo'yay bu ham sizdanmi oxiri chaqirib bo'ldi hozir olamiz hojak bormi deysiz bo'ldi minalmayaptiyu polvoningiz ana shu polvonni polvon juda qiynalyapti mana ishga haydang polvon a jonivor endi mingga bo'ldimi bir yarim yosh ikki yosh bo'lyapti bir yoshmi pora semichka pora yaxshi o'zingiz yaxshimi tugatdingizmi zerikdingiz hop endi bir yosh dedingizmi puli nechi pul 12 million ozgina kami bor savdosi qancha bo'ldi 8.5 zo'r qanday ekan yaxshimi uka zo'r minish turganing bo'ptimi yaxshi nomerni aytib qo'ying o'ziya chiqolmayaptiyu polvon bo'yi balandi qilyaptimi yangi menga dabda sakragan qo'yapti zo'r zo'r nomerni aytib qo'ying akam 99'lik 619 71.85 sotildimi aka 27 million jupi ha jupi 27 ekan yonidagi ham erkak bunisi ham erkak ikkita kattaroq hop va tuyani egasi kim aka narxini eshitmadilaringmi bilmadingsiz yoshi necha yosh ekan 9 9 yosh ekan bo'yi o'lchangan polvon sotildimi bu endi endi qani pulini bilasizmi siz minuvchi yigirma besh yigirma besh savdosi endi bo'lyapti yagona 25 ajon uchaman deysizmi qani gapi yo'q polvon mana yosh zo'r bola yagona polvon 25 bo'ylar 1.55 ko'k tulporimiz mana uchiring uchiring gapi yo'q polvon ozgina harakat qilsangiz uchirasiz zo'r harakatdan to'xtamang qani polvon hormang kim sotyapti 8 yosh 5 yashar to'g'ri ozuvchilari yorib bo'libdi tepas hop puli nechi pul ekan qani yuringchi haydangchi yurishini biz ko'rib ketamiz mana bugun ot kam kelibdi hurmatli obunachilar chunki bugun bayram uchun ko'pchilik chiqmabdi sizdanmi aka kimdan
Haydan chaqiroq. Hop. Aka otsizdanmi? Ha? Qaysi? Bir-birlarga salib. Sizdanmi? Ana o'tirgan kishining. Sizdanmi? Necha yosh? Bilmayman, o'g'ansiz. Puli necha pul? 15 million. Puli 15 million. Yoshini bilmaydi ekan. 15 million. Savdosi qancha bo'ldi? Savdo bo'ldimi? 2.5 savdosi bo'ldi. Bo'ldi, hayda o'ring. Omad, qani bostirib qo'yingchi. Xo'p, mana otdi haqiqa kuchga to'lgan variantidan. Yoshlari 10 yosh, ha? Yoshlari 10 yosh. Baqvot ekan. Uloqlari bo'lsa kerak, xudo xolasa. Uloqlariga garantiyasi bor ekan. Mana. Yebichi sog'liqlari hammasi joyida. Bo'yi o'lchanganmi? Qancha? 1.60 qorabayir. Nech pul aytdingiz? 20 million. Narx aytilyapti. Savdo bo'ldimi? 16 million qilyapti. 16 million savdosi bo'ldi. Nomerlar bor? Ha, nomer aka aytoring. Ha? Akasi ham tashlab qo'yganmi endi? Bo'ldi. Qayerda manzil? Qurumsaroyda. Qurumsaroy bo'ldi. Qurumsaroyda lokatsiyasi bor bizda. So'rasa tashlab beraveramiz. Nomerni aytvaringchi. Ha? 90 lik kodi bilan 293 8173 aloqa ochib ko'rasiz. Mana. Omad. Bir bostiringchi. Yurishlarini bir ko'rib qo'yaylik. Mana. 5 million deysin, yo'qasin. Qaysi savdosi bo'lyapti? Qancha, qancha? 5 million. 5 million. Baraka bo'lyaptimi? Baraka bo'lyapti. Bor baraka sotdi. Yo'q, mana. Ana shu qulunimizni barakasi bo'ldi 5 millionga. Ana sotganga, olganga nasib qilsin. Zo'r qayerga ketdi aka? Chiko'prik Begobod. Chiko'prik Begobod. Qaysi kana? Zo'r. Ya polvon nima gap, tinchmisiz? Rahmatjon. Qani, ha shu kichkina qulunni ham so'rab qo'yaychi. Nech pul bo'lyapti, polvon? Ko'raylikchi. Qancha bo'lyapti aka? 4 million. 4 million 500 savdosi bo'lyapti. Qancha baho aytdingiz? Necha pul baho aytdingiz? 5.5 million. 5.5 narx aytilyapti, 4.5 savdosi bo'libdi. Mana. Har doim bo'ladi. Kichkintoylardan. Bo'ladi, bo'ladi, har doim bo'ladi. Qani, nomerlar aytib olamizmi? 94lik. 94lik. 096. 096. 2555. 2555. İkide yaxshi biyamiz chiqqan ekan mana. Hurmatli obunachilar, ko'rsatib qo'yamiz. İkkalasi ham katta biyalar. Bo'g'ozi aka, ikkalasi ham. Ha, ketdingizmi? Yo'q, yo'q, ana emas. Aniq emas. Kerakda qaydasiz? Hop. Mana shuni ko'rsatib qo'yay, keyin narxlarini so'rab ko'ramiz. Ikkalasi ham mana katta biyalar ekan. Ketmas. Rossiyski ekan. Bo'ylari 70 ham chiqib qolsa kerak. 75, 75 ham deyurik. Men bilan teng ekan. 76. Ha? Vladimirski. Puli nech pul ekan aka? 40 million, 25 million. Bo'g'ozmi? Anomas. Aniq emas. Telefon nomerlarni qoldiramiz. Egasi qoldiramiz. Qani egasi? Hojiya tashkur. Hoj. Shu otimizni savdosi bilyapti, og'izi anig'ini kutishga ana bo'ldi. Vaqt yo'q to'g'risi. 20 yo'q qancha bo'lyapti savdosi? Bergani yo'q lekin. Ana. Qulon jimiryapti, chiqdi shekilli. Kimdan ekan? Aha. Sizlardanmi? Sizdanmi aka? Nech pul? 25. 25. Chiqdimi? Qulon jimiryapti. Ha, yo, boshqacha jimiryapti. Hop, savdosi qancha bo'ldi?
Qancha? 46. Onlayn savdo bo'lyapti. 46 ga 3 tasini savdo so'rayotgancha 1 2 3 bo'ylari ham biri 60 yoni beradi. Ana. Xo'sh, xo'sh. Kimdan ekan bu? Yigitdanmi? Bo'ldi. Mana orqadan ko'rinishi 3alasi 46 million. Qaysi ekalasi, nariga ekalasi? Egari yo'q, va? Qanchaga? 25. 25 yarim ga sotilibdi mana. Mana shu bilan. Ekalasi. Ko'p tegasi topilmayapti mana. Sizdan emasmi? Yo'q. Yechib oladimi? O, polvon. Ketdi. Yaxshi ot ekan. Nech pulga sotildi bilmay qoldik. Xo'sh, xo'sh, egalar topilmadi buni ham. Mana bu yerdagilar ham egalar topilmadi. Endi sekin. Sotildimi aka? Qanchaga? 15 bo'ldi. 15 barakasi bo'pti mana. Nasib qildi. Endi sekin qaytsak ham bo'ladi, shu tuyani egasini topaylik. Ha, tuya nech pul bo'ldi? 7 million. 7 million. 7 million. Mana sotilibdimi? Ha, sotildi. Sotilibdi, nasibsin, zo'r. Mana 7 millionga barakasi. Mana sotildi. Mana bozorimiz ham yakuniga yetyapti. Ana sekin hammasi yuklab ketilyapti. Hurmatli obunachilar, shuning bilan bugungi videolarga yakun yasaymiz. Xato va kamchiliklar bo'lgan bo'lsa oldindan uzr so'rab qolaman. Bugun kam bo'pti otlar. Keyingi hafta xudo xohlasa ko'p bo'lsa kerak. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.